bismillahi rohmanir rohim imom nasoiy rahmatullohning sunanlarini shaxsdan darsimiz davom etyapti bugun o'n to'rtinchi noyabr ikki ming yigirma birinchi yil zakot kitobidan oltinchi bobga yaytgandik o'tgan darsda babu Bab zakatil ibil tuyaning zakotini bermagan kishi haqida ikki ming to'rt yuz qirq yettinchi hadis أبو هريرة رضي الله عنه يتدلى تأتي الإبل على ربها على خير ما كانت إذا هي لم يعطي فيها حقها تطأه بأخفافها وتأتي الغنم على ربها على خير ما كانت إذا لم يعط فيها حقها تطأه بأظلافها وتنتحه بقرونها قال ومن حقها أن تحلب على الماء ألا لا يأتين أحدكم يوم القيامة ببعير يحمله على رقبته له رغاء فيقول يا محمد فأقول لا أملك لك شيئا قد بلغت ألا لا يأتين أحدكم يوم القيامة بشاة يحملها على رقبته لها يعار فيقول يا محمد فأقول لا أملك لك شيئا قد بلغت قال ويكون كنز أحدكم أَهَدِيهِمْ يوم القيامة شجاعا أقرأ يفر منه صاحبه ويطلبه أنا كنزك فلا يزال حتى يلقمه أسبوعه رسول الله صلى الله عليه وسلم تلال تيا قيامات كنوته إن يخشب لجن خالات تكلادة أجروا أو أندا حقنا ya'ni eng yaxshi bo'lgan holatida keladi degani haligi semiz baquvat holatida tuyalar keladi qiyomat kunda, agar egasi unda haqqini ado qilmagan bo'lsa haqqi birinchi o'rinda zakot keyin yana hali hadis davomida keladi hozir yana nimalar haqqiligi. kelib u tuya u odamni tuyoqlari bilan bosadi ya'ni egasini qu'y ham xuddi shunday egasiga eng yaxshi bo'lgan holatida keladi u ham agar u ham xuddi shunday unda haqqini ado qilmagan bo'lsa u qo'y ham tuyoqlari bilan bosadi shoxlari bilan shoxlaydi va ularning haqqidan biri mana shu mol qo'ylarni ya'ni tuyalarni suvni ustida ularni sog'ilishi ya'ni arablarda shunday odat bo'lgan yetim miskin kambag'allar mollar tuyalarni suv ichaydigan hovuzlarini oldiga borib o'tirishgan chunki odamlar suv ichgani olib keladida mol qo'yini o'sha yerda keyin sutini soqqan o'sha yerdagi yetimlarga bir narsa bergan keyin ba'zi qizg'anchiq odamlar o'sha yerda bermagan hech narsa ana shu endi bechoralar intiqilib o'tiribdiku o'sha yerda shuning uchun sizni molingiz tuyangiz bo'lsa agar shuni haqqiki o'shalarga berishingiz sustidan bu xuddiki hozirgi zamonda nimaga o'xshaydi masalan ko'pincha arab diyorlarida ko'rasiz bunaqangi holatda kambag'al arab diyorlarida misrda shunga o'xshagan bir supermarketga kirsangiz eshik tagida tilamchilar turadi tashqarida chunki biladi endi siz bozorlik qilib chiqyapsiz bir narsa berar deb kutadi sizni o'shanda endi inson bor odam bir narsa berishi kerak endi qadimda mollar tuyalarda shunaqa bo'lganda u shuning uchun ham aytilyapti mana suvni oldida uni sog'linishligi haqqidir ya'ni berishingiz kerak uni asli suvga aloqasi yo'q uni suvni oldidagi yetimlarga aloqasi bor miskinlarga endi mana shundan chiqadiki qarang zakotdan boshqa haq hozir bu zakot bo'ldi degani emas ekan u aniq endi odamgarchilik qilib mana bunaqangi huquqlarni ham bergan bo'lishi kerak aks holda o'sha tuyani oyog'ini tagida qolib ketadi yoki qo'ylarni shog'ini tagida qolib ketadi qiyomatda yana bilinglarki biringlaring qiyomat kunida bir tuyani bo'yniga ko'tarib keladi tuya bo'lsa ma'rab keladi aytadiki u odam kelib ey muhammad sallallohu alayhi vasallam deydi men senga hech narsaga molik emasman deyman men senga yetkazganman deyman ya'ni bu odam mollarni yoki o'sha tuyani hozir bu yerda birinchi tuya kelyapti keyin mol ham kelyapti mana qo'y mol emas qo'y kelyapti ekan maqsad o'sha tuya va qo'ylarni g'animatdan so'roqsiz olgan bo'ladi yoki zakotini bermagan bo'ladi keyin bo'ynida ko'tarib keladi a o'shai qiyomatda u tuya ma'rab yoki qo'y yoki mol barab keladi hammasi endi bu ma'rab degan joyga urg'u berilgani sababi haqiqiy molni yoki qo'yni ko'tarib keladi bu degani bir majoziy ma'noda emas ya'ni shuning uchun ma'rab deb xoslab aytilnyapti yordam bering deydi ya'ni yelkamdan oling nima qilay buni deydi rasululloh sallallohu alayhi sallam yordam ber men senga yetkizganman deydilar mana shu hadislarda aytganlarda buni endi qarangda inson qizg'anib shu dunyoda tuyasinimi qo'ynimi olib qolgan o'ziga holbuki endi yelkasiga yuk bo'lyapti qiyomatda va yana birortalaring qiyomat kunida bo'yniga qo'yni ortib kelmasin qo'yni baratib deyaptilar kelib ey muhammad deydi ya'ni yordam bering deydi sallallohu alayhi vasallam men aytamanki senga hech narsaga men molik emasman deyman senga yetkazganman deyman va birlaringning qiyomatda xazinasi qiyomat kunida yaldirbosh kobraga aylanadi sohibi undan qochib yuradi u bo'lsa sohibini talab qilib yuradi men seni xazinangman deydi hech o'z holiga qo'ymagandan oxiri unga barmog'ini yuttiradi ya'ni o'tgan darsda ham tushuntirdik buni nima uchun yaldir bosh kopira deyinyapti endi o'shanda inson qochar ekan molidan u quvlab yuradi menman o'sha xazinang qochma mendan deydida oxiri u qo'ymaydiku o'z holiga odamni odam nimanidir beray shu jim bo'lsa kerak deb o'ylab barmog'ini tutqizar ekan haligi ilonga barmog'ini shu bilan tinchisa kerak deb o'ylaydida hech narsa yo'qligidan barmog'ini beradi shunda ibn hibbon rivoyatda kelgan qo'lini tutqizganda uni qo'lini chaynab chaynab keyin qolgan jasadiga o'tadi deyilgan ekan to'ymaydi baribir qo'l bilan ham u butun jasadini yeydi keyin uni lekin o'lishi yo'q yesa ham o'lmaydi odam ilonni ichida qiynalib yotaveradi chiqib keladi yana ana shunaqa bo'lib azoblanaveradi hali bo, azob bu mahshar maydonidagi azobni o'zibu do'zaxga ki kirgandagi emas hali ana shu hadisdan hozir mana bizni mavzumizga tegishli joyi tuyani zakotini bermaganni jazosi shunga qo'shimcha bosh baş boshqa mana qo'ylarni va tilla kumushlarni xazinalar zakotini bermagan kishiga ham ogohlantirilyapti endi yettinchi bob babu shu yerda rusulan bo'lidi rislan rislan bo'lishi kerakda ho'p mayli tushunarlik zakot tuyalardan soqitligi agar u tuyalar egasiga sut berish uchun bo'lsa va yuklari uchun bo'lsa ya'ni masalan bir odamlar tuyalari bor lekin tuyasi sutini sog'ish uchun bolalar ichadi undan ana yani shunda resl deyilnadi va yuk ko'tarish uchun u tuya ular tuya boqib sotmaydi yoki tuya boqib yetishtirib ko'paytirmaydi shu bitta ikkita tuyasi bor yuklarini ko'tarish uchun yoki sutini berishlik uchun ana shunaqa paytda zakot soqit bo'ladi hadisni o'qiymiz ikki ming to'rt yuz qirq sakkizinchi hadis bahz ibn hakim otalaridan u kishi bobolaridan rivoyat qiladilar men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni aytganlarini eshitdim إبنة لبون لا تفرق إبل عن حسابها من أعطاها مؤتجر له أجرها ومن منعها فإن آخذها وشطر إبله عزمة من عزمات ربنا لا يحل لآل محمد صلى الله عليه وسلم منها شيء تيالردا هر وطليدين تيالارد دي قرق تاسدان بتا ابنة لبون بيرلاد ابنة لبون تيالارد ستشنتردك bir yoshga to'lgan tuya tuyalarni hisobidan ajratilmaydi ya'ni hammasini bir xil hisoblanadi degani ozg'ini semizi kattasi kichkinasi deb hammasi shu bitta qilib qirqta bo'lishi kerak kim shuni ajr istab bersa unga ajri bor kim uni man qilsa qizg'anchilik qilibdi ya'ni biz uni olamizda unga qo'shib uni tuyalarining yarmini ham olamiz buni ham o'tgan darsda tushuntirdik jazo bo'laroq bu yarim tuyalari musodara qilinadi yani masalan qirqta bo'lsa yigirmatasidandi masalan bu robbimizning haqlaridan bir haqdir deganlar ya ni rasulullohni o'zlariga emas muhammad sallallohu alayhi vasallamning ahliga ulardan biror narsa halol emas deganlar endi hozir bizni masalamizga qayerdan dalil chiqyapti bu hadisda bizni masalamiz nima edi tuya agar egasiga sut berish uchun bo'lsa yoki uni ustiga yuk ortish uchun bo'lsa unda zakot berilmaydi dedi muallif bu hadisdi shu yerdan chiqadiki har bir tuyalar o'tlaydigan tuyalar bo'lsa qirqtasida bittadan bir yosh tuya beriladi dediu o'tlaydigan deb shart qilindi shu hadisda o'tlaydigan degani yaylovga berib berorian degani uyda boqilmaydi bilamizki agar tuya sut berish uchun bo'lsa uyda boqilinadi xuddi shuningdek miniladigan tuya bo'lmaydi demak u berib beriyuboriladigan tuya degani chunki beri yuboradi uni o'tloqqa yaylovga ana shu yerdan olyaptilar xonaki tuyalarda ya'ni uyda sut berish uchun boqadi yoki minish uchun boqadi yaylovga bero o'shalarda zakot berilmaydi degan ma'noni ana shu yerdan yani olyaptilar allohu alam e, mana shu mana suyuti ham shunday deganlar hadisni mana shu qismidan hu yuqoridagi mavzuga dalil oldi ya'ni saima shu yaylovda o'tlaydigan degan joyidan keyingi bob sakkizinchi bob molning zakoti haqida ikki ming to'rt yuz qirq to'qqizinchi hadis moz roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishini yamanga jo'natganlar e va u kishiga buyurganlar har bir ehtilom yoshiga yetgan odamdan bir, bir dinordan olishlikni yoki shuning tengi kiyimlar olishlikdi maofir deyilnadi yamanni kiyimi va mollardan o'ttiztasidan bitta tabiiy olinish yoki tabia olinishlikni har qirqtasidan esa bitta musindan olishlikni buyurganlar ya'ni rasululloh salllohu alayhi vasallam anhuni yamanga qozi hakam qilib jo'natganlar o'tgan darslarda ham tushuntirdik o'shanda ularni ahli kitoblaridan jizya olish deb buyurganlar ana shu har ixtilomga yetganidan olinadi jizyani deyilyapti bir dinor olinadi bir tilla tanga to'rt gramm bo'ladi o'rtacha yoki to'rtu yigirma besh hop dinori bo'lmasa yamanliklar ko'pincha kiyim to'qish bilan mashhur bo'lgan maofir deyilyapti ana shuni bir dinorga teng keladigan kiyim olinadi ulardan jizya o'laroq dinori yo'qlardan maofir deyiladi shu kiyimni mollardan zakot olinadi o'ttiztasidan bitta tabiiy olinadi tabiiy degani ikkiga kirgan mol har odamni o'ttizta moli bo'lsa bir odamni bitta mol berish kerak ikkiga kirgan mol yoki ayoli o'shani tabiiy deyiladi ikkiga kirgan va qirqtasidan bo'lsa mollarni musinna beradi ya'ni uchga kirgan mol bu ham xuddi shunday u mollarda farqi yo'q qirqta moliga o'ttizta mol nechi yoshlik mol ular ozg'inmi semizmi farqi yo'q o'ttizta bo'lsa bitta bir yoshlik mol beradi bir yoshga to'lib ikkiga kirgan ya'ni agar qirqta bo'lsa ikkiga to'lib uchga kirgan musinna deydi uni shunaqangi mol beriladi mana manashunaqa qilib hisoblab ketilaveradi keyin bu molni zakoti mana shu bu oson ya'ni keyingi hadis ikki ming to'rt <laughs> yuz elliginchi hadis mooz roziyallohu anhu aytadilar meni rasululloh sollallohu alayhi vasallam yamanga jo'natdilar menga buyurdilar har qirqta moldan bitta saniya olishligimni saniya o'sha musinna ya'ni ikkiga to'lib uchga kirgan mol har o'ttizta moldan bir tabi olishlikni tabiiy birga to'lib ikkiga kirgan mol va har bir ehtirom yoshiga yetgan kishidan bir, bir dinordan jizya olishligimni yoki uning tengi miqdorida maofir ya'ni kiyim kechaklar ki olishlikni buyurdilar ikki ming to'rt yuz ellik birinchi hadis mooiz roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishini yamanga deb buyurdilar har o'ttizta moldan bir tabi yoki tabia olishlikni har qirqtadan bir musinna olishlikni har ixtilomga yetgan kishidan bir dinor yoki uning tengi maofir olishlikni sharhladik yuqorida ikki ming to'rt yuz ellik ikkinchi hadis mozib jabal roziyallohu anhu aytadilar menga rasululloh sollallohu alayhi vasallam buyurdilar meni yamanga jo'natganlarida mollardan hech narsa olmasligimni toki o'ttiztaga yetguniga qadar agar o'ttiztaga yetsa unda bitta ijil buzov olinadi agar o'ttiztaga yetsa unda bitta bir buzov olinadi demak molni nisobi o'ttiztadan boshlanyapti mana ungacha hech vaqo yo'q buzovdan maqsad bu yerda yuqoridagi o'sha şey, tabia yani a bu yerda şey, o'sha tabia deb kelyapti o'sha şey, bitta ma'no hammasi ikkiga kirgan birga to'lib ikkiga kirgan mol buzov ya'ni jaza au jazaa erkagi yoki ayoli o'shani yuqorida ham tabiiy yoki tabia deb keldiku ya'ni birga kirgan birga to'lib ikkiga kirgan ho'kizcha yoki ikkiga kirgan g'unojin ya'ni to qirqtaga yetguncha shunday qirqtaga yetsa keyin unda bir baqoro ya'ni mol beriladi musinna mol ikkiga kirgan mol keyingi bob to'qqizinchi bob molning zakotini man qilgan kishilar haqida ikki ming to'rt yuz ellik uchinchi hadis jabir ibn abdullah roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar qaysiki tuya sohibi bo'lsin mol sohibi qo'y sohiblari haqqini ado qilmasa u odamni o'sha mol tuya qo'ylariga turgiziladi qiyomat kunida tep tekis yerga turg'izilinadi keyin uni mollari tuyoqliklari tuyoqlari bilan bosadi shoxliklari shoxlari bilan shoxlaydi u kunda u mol tuyalarni ichida shoxsizi yo'q hammasi shoxlik bo'ladi yani. va ularni shoxi singani ham yo'q ichida hammasi but butun shoxlik shunda biz aytdik ya rasululloh uni haqqi nima haqqini ado qilmasa shunaqa qilib bosar ekan aytdilarki albatta endi zakotdan keyingi haqlari deyaptilarda de. zakotni sahobalar bilgan u farz aniq undan boshqa haqqi ham bormi deyishyapti şey aytdilar uning haqqi itroqu fahliha birinchisi erkagini qo'yib berish ya'ni sizni masalan ho'kiziz bor kimdir keladi sigirini etalab o'shanda pul olmang o'shanga siz nimaga pul olasiz nima mehnat qilyapsiz qo'yib bering o'shani shunchaki erkagini qo'yib berish degani shu ikkinchisi dalviha paqirini berib turish ya'ni avvalgi yani yani, zamonlarda man aytdik quduqlardan suv sug'orilgan mollar tuyalar qo'ylarga o'shanda yoningizda bitta odam molni yetalab keldi qarasangiz quduqdan suv olishga yoki hovuzdan suv olishga paqiri yo'q ekan uni sizni molinizni tuyangizni paqiri bor berib turing o'shani e, suv ichirsinda mol qo'yiga va hamlun alayha hamlunalayha unga Alloh yo'lda o'tkazish, ko'tarish endi bu albatta o'sha tuyalarga tegishli gap tuyalari bo'lsa Alloh yo'lida tuyalariga minishlikka odamlarga ijozat beradi Alloh yo'lidan maqsad bu bir yerda birinchisi jihad. birdin masalan tuyani minib jihadga ketib olay desa qaytarib olib beraman desa yoki beribyuboradi o'ziga bir narsa bo'lib qolsa birovdan o'shanaqangi holatda berib turadi uni yoki olloh yo'lida shunchaki masalan alloh uchun degan yani, ma'nosi ham bo'lishi mumkin lekin bu tushunarli bu, o'zi lekin aslida fi fijihodga ishlaydi olloh uchun birov masalan mesel, yo'lda piyoda ketayotgan bo'lsa mindirib ketadi xullas odamgarchilik bo'ladida insonda shunaqangi adam, mol qo'y tuyalari bor odamda odamlarga manfaati teyadi yani. xuddi shuningdek qaysiki bir mol sohibi bo'lsa endi moldan maqsad bu yerda tilla kumushlar yoki pullar hozirgi zamondagi mana u haqqini ado qilmagan bo'lsa unga qiyomat kunida yaldirbosh ilon ko'rinishiga aylantiriladi u kobra ko'rinishiga sohibi undan qochib yuradi u bo'lsa uni quvib yuradi aytadiki ana shu sening xazinangdir sen baxillik qilib yurgan narsang shu deydi o'zini aytadida ai xazina haligi odam undan qochib qutulishligi imkonsizligini ko'rgach uning og'ziga qo'lini soladi shunda u qo'lini chaynaydi xuddiki erkak tuya chaynagandek tuyalarni shunaqangi tishlaydigan odati bor bilamiz erkagi bo'lsa ana shunaqa paytda tishlagan joyinizni uzib oladi ana shuni aytilyaptida erkak tuya chaynagandek chaynaydi haligi ilon u odamni qo'lini deyilyapti o'ninchi bob zakatu al g'onami qo'yning zakoti haqida bu yerda anasi molikdan keltiribdilar hadisni bu hadisni uzun hadis to'liqligicha o'tgan dasa shahladik tuyalarni zakotini keyin qo'yni zakotini zikr qilindiku anas roziyallohu anhuni abu bakr roziyallohu anhu, an, anhu bahraynga jo'natayotib shu hadisni aytib bergandilar qanaqa qilib zakot olishliki rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarga yozib berganlar yozdirib berganlar o'sha qissa ya'ni o'tgan darsda to'liq aganmiz uchun bu darsda ko'p to'xtalmaymiz tafsilotga kim xohlasa o'shani eshitsa bo'ladi hadis ikki ming to'rt yuz ellik to'rtinchi hadis anas ibn molik roziyallohu anhudan kelyapti abubakr roziyallohu anhu u kishiga yozib berdilar zakotlarni mana bu sadaqaning faroizlari ya'ni taqsimlaridir rasululloh sollallohu alayhi vasallam musulmonlarga uni taqsimlaganlar buyurganlar olloh uni rasululloh sallallohu alayhi vasallamga buyurgan qaysiki musulmonlardan shu ko'rinishda zakot so'ralinsa berishsin kimdanki bundan oshiqcha so'ralinsa bermasin ya'ni oshiqchasi umuman zakot bermasin emas albatta birinchisi tuyalarn zakoti yigirma beshtagacha tuyalarda beshta tuyadan boshlab bitta qo'y beriladi tuyani nisobi beshta tuyadan boshlanadi dedik yigirma beshta tuyagacha bitta qo'y yigirma beshtagacha degani shu yigirma beshga borguncha yigirma to'rtta ham shunaqa bitta qo'yib beriladi yigirma beshga yetgandan endi unda bir bintu mahoz beriladi bir, bir yoshlik tuya dedik buni ayol tuya ya'ni to o'ttiz beshtaga qadar agar bir odam bir yoshlik ayol tuya topolmasa ikki yoshlik o'g'il tuya beradi erkak tuya buni ham tushuntirdik sababi erkagga arzonroq bo'lgani uchun ikki yoshligini beryapti uni agar endi 36 oltitaga yetsa unda bir bintulabun beradi 45 beshtaga qadar Bintulabun nima dedik 2 yoshga kirgan ayol tuya agar 45 tadan ham o'tib 46 oltita bo'lsa endi unda hiqqo beradi 60 tagacha toruqatul fahl bo'lgan hiqqo beradi u nima dedik 3 yoshga to'lgan tuya fahl degani erkakni qo'ysa bo'ladigan bo'lib qolgan ayol tuya degani ya'ni erkakni qabul qiladigan yoshga yetganda uch yosh bo'lib tuya to oltmishtagacha shunaqa oltmish bittadan to yetmish beshtagacha jazaa beradi jazaa nima to'rt yoshlik tuya dedik agar yetmish oltitaga o'tsa endi endi to'qsontagacha ikkita bintula beradi ya'ni ikkita ikki yoshlik ayol tuya beradi agar to'qsondan ham to'qson bittaga o'tsa e, bir yuz yigirmataga qadar ikkita erkak tuyani qabul qila oladigan ayol tuya o'sha uch yoshlik ayol tuyalarni beradi ikkita ayol tuya beryapti endi uch yoshlik erkak qabul qila ayol tuyalar bir yuz yigirmatagacha bir yuz yigirmatagacha endi bir yuz yigirmatadan oshgandan keyin har qirqtasida ibna tulabun ikki yoshlik ayol tuya har elliktasida hiqqo uch yoshlik ayol tuya buni ham o'tgandarsa tushuntirdik kayfiyat qanaqa bo'lishligini masalan bir yuz yigirmatadan keyin bir yuz yigirma bittaga o'tgandan keyin har o'ntasida bu farq qilaveradi tushuntirdik ikkalasini bittasiga yoki ikkalasiga ham bo'linadigan qilib ya'ni qirqqa va 50 ga. u ikkalasini bittasiga yoki ikkalasiga ham bo'linadigan qilib beriladi. agar endi tuyalarni yoshlari sadaqa farzlarida farqlik bo'lsa ya'ni e, agar bir odam masalan 1 yoshlik tuya berishi kerak edi sadaqaga ke. uniki 1 yoshlik tuyasi yo'q ekan 2 yoshligi bor ekan yani Mana shunda farqi bo'lsa degani kimdaki masalan jazaa sadaqasini berish kerak edi 4 yoshlik sadaqa to'rt yoshlik tuyani berishi kerak edi biro odam unda to'rt yoshligi yo'q ekan unda uch yoshligi bor ekan nima qilinadi shunda dedik undan uch yoshligi bor ekan uch yoshligini olinaveradi va u o'zi endi to'rt yoshlik berish şey kerak ediku uch yoshlik bergani uchun qo'shib ikkita qo'y beradi topols qo'ylarni qo'ylar topolmasa yigirma dirham beradi de qo'shib qo'shibk yigirmata te kumushda tanga yigirmata kumush tanga kimdaki agar aytaylik 3 yoshlik <laughs> tuya berish kerak bo'lib turgan bo'lsada unda 3 yoshlik <laughs> tuya yo'q <laughs> 4 yoshlik tuya bo'lsa endi ko'proq berishi kerak bo'lib qolyaptiku bu odam hozir <laughs> mayli olinaveradi ko'proq bo'lsa ham undan 4 yoshlik <laughs> tuyani uni evaziga zakot teruvchi mas'ul odam unga qaytim beradi dedik 20 dirham yoki <laughs> topa olsa ikkita qo'y tuyani egasiga qaytim beradi undan ko'proq yosh kattarog'ini olgani uchun ya'ni u odam o'zi 3 yoshligini berish kerak edi bundan 4 yoshligini olgani uchun va kimdaki agar e, hayqo tuya berish kerak bo'lib turganda ya'ni uch yoshlik tuya berish kerak bo'lganda unda faqat bir yoshlik tuya bo'lsa agar qabul qilinadi bir yoshlik tuyasini ham unga qo'shib u ikkita qo'y beradi agar imkon bo'lsa olsa yoki yigirma dirham beradi va kimdaki bir yoshlik ayol tuya berish kerak bo'lib turgan joyda unda ikki yoshlik tuya bo'lsa u undan qabul qilinadi ko'proq bo'lsa ham va unga zakot teruvchi odam qaytim beradi yigirma dirham yoki ikkita qo'y kimdaki agar ikki yoshlik tuya bo'lgan bo'lsa bu masalan ikki yoshlik tuya berishi kerak edi bir odam ayol tuya berishi kerak edi unda bir, bir yoshlik ayol tuya bor ekan nima qilinadi undan qabul qilinaveradi bir yoshlik bo'lsa yani. ham va albatta u odam unga qo'shib ikkita qo'y berishi kerak bo'ladi topa olsa yoshi kichkinasini bergani uchun ya'ni topolmasa yigirma dirham qo'shib beradi chunki ikki yoshlik berlishi kerak ozi bir, bir yoshlik berdi ya'ni va kimdaki agar bir yoshlik ayol tuyani berish kerak bo'lib turgan paytda unda bir yoshlik ayol tuya bo'lmasa unda ikki yoshlik erkak tuya bo'lsa ana yani undan qabul qilinadi unga qo'shib hech narsa berish yoki hech narsa olishi shart emas chunki aytdik erkagga ikki yoshligini ayolini bir yoshligiga to'g'ri keladi shuning uchun endi unga qaytim berilmaydi garchi o'zi bir yoshlik ayol tuya berishi kerak bo'lib turgan bo'lsa va lekin endi ikki yoshlik erkak tuya berayotgan bo'lsada unga qaytim yo'q va kimdaki to'rtta tuya bo'lsa unda hech vaqo yo'q o'zi ya'ni zakot farz emas illo egasi xohlasa nimadir ko'nglidan chiqarib bersa mayli qo'ylarni sadaqasida esa ularning soyimasida zakot bor ya'ni o'sha yaylovda o'tlaydiganlarda qirqtagacha ya n qirqtadan boshlanadi qirqtada bitta qo'y qirqtagacha zakot yo'q qirqtadan to bir yuz yigirmataga qadar bitta qo'y agar bir yuz yigirmatadan oshsa bitta ya'ni bir yuz yigirma bitta bo'lgandan keyin endi ikki yuztagacha ikkita qo'y ikki yuztadan ham bitta oshgandan keyin ikki yuz bitta ikki yuz ikkita va hoao ketaveradi shunaqa endi uchta qo'y beriladi uch yuzga o'tdida endi chunki endi uch yuztagacha uchta qo'y beriladi uch yuztadan bitta oshgandan keyin shu tartibda har yuztasida bittadan qo'y berilaveradi to'rt yuztada to'rtta besh yuztada beshta va hokazo va sadaqaga tishlari to'kilib qolgan qari hayvonni olinmaydi va va aybi bor hayvonni olinmaydi bir joyi cho'loq singan va hokazo va qo'ylarning qo'chqorini olinmaydi chunki u kerak ichkilarda yani taka deydimi ana shuni olinmaydi chunki e, u ayollarni urtishlik uchun kerak ilo sadaqa yig'uvchi odam xohlasa mumkin bu yerda hozir musaddiq debdi ba'zi rivoyatlarda o'sha sadaqani beruvchi odam deb kelgan ya'ni haligi sadaqani o'zi ko'nglidan chiqarib bersa erkaggina bo'lsa ham o'sha olsa bo'ladi deb kelgan yerda endi musaddiq deganda sadaqani yig'uvchi nazarda tutilyapti bu yerda sadaqani yig'uvchi olaman deb turib olsa ham olsa bo'ladi degan ma'no chiqyapti endi bu yerdan sadaqani yig'uvchi odam davlat tomonidan borgan odam ya'ni endi u nimaga olaman deb turib oladi endi ko'radida masalan boshqa hayvonlarni bir tuzugi yo'q hammasi mayib majruh kasalan shunaqa o'sha bitta qo'chqor bor ekan tuzugi o'shani oladida endi unda lekin alloh alam language... bu rivoyat o'sha mutasoddiq bo'lishi kerakda mutsoddiq o'sha ma'noda kelgan bo'lishi ham mumkin yoki ya'ni sadaqa beruvchi odam degan ma'noda unda o'sha robbil mal deyiladi uni egasi narsani va shuningdek tarqoq hayvonlar o'rtasini jamlanmaydi jamlanganlar o'rtasini tarqatilmaydi sadaqadan qo'rqib buni ham o'tgan darsda tushuntirdik tarqoqlar o'rtasi jamlanmaydi degani masalan bir odamni qirqta qo'yi bor yonida ham bitta odamni qirqta qo'yi bor shuni endi ular hozir ikkalasi alohida alohida bersa bittadan qo'yi berish kerak to'g'rimi ikkalasi kelsada hiyla qilsa shu qo'ylarni bitta qilib qo'yaylik zakotga kelishsa bu qo'ylar bitta deymiz natijada nechta bo'ladi saksonta bo'ladi saksontank nechta qo'y berish kerak bitta qo'y berish kerak ikkalasi alohida alohida qilib tursa nechta berish kerak edi bittadan ikkita berilishi kerak edi kel ikkalamiz birlashtirib tursak yarimtadan tushadi keyin bo'laoamiz pulini uni deb sadaqadan qochib tarqoq turgan hayvonlarni bir biriga qo'shib qo'yilmaydi va aksi ham xuddi shunday jamlanib turganlar o'rtasini ajratib qo'yilmaydi sadaqadan qo'rqib buni ham o'tgan darsda tushuntirdik yana tushuntiramiz sal tushunarsiz bo'lib qolgan ekan o'tgan darsda masalan bir odam bir yuz bitta qo'yi bor edi bir yuz bitta yoki yuzta deylik tushunarli yuzta qo'y bor bir odam yonida sherigini ham yana yuzta qo'y bor bir yuz bitta desangiz ham bo'laverar ekan bir yuz bitta qo'yi bor bunisini ham bir yuz bitta qo'yi bor hozir shularni o'zi bersa alohida alohida ikkalasi jamlanib turgan deylik shularni jamlanib turgan nechta bo'ladi ikki yuzi ikkita bo'ladi ikki yuz ikkitaga nechta berish kerak ikki yuz ikkitaga uchta berish kerak bo'ladi jamlanib turganeda ular jamlanib turgan degani ikkalasi birga boqadi qo'ylarni ya'ni ikki yuz ikkita qo'yga uchta qo'y berish kerak edi hozir ular nima qiladi shu yerda uchta qo'y bergisi kelmaydida jamlanib turgan hayvonni ajratadi unisi bir yuz bittasini o'zinikini ol oladi bunisi bir yuz bittani o'zinikini olib oladi natijada bittadan qo'yib beradi uchta berish kerak turgan joyida birga tursa uchta berish kerak edi ajratgandan bittadan beryapti ikkita beradi ya'ni ana shu sadaqadan qo'rqib jamlanib turgan narsani o'rtasini ajratish degani shu bir yuz bittadan misolda ko'rinadida bu bir yuzi bittadan qo'yib bor odamlarda endi undan ko'p bo'lsa ham shunday bu tushunarli bo'lishi uchun aytyapman va agar qaysiki o'sha sheriklaridan olinsa hayvon masalan aytganimizdek menda qirqta qo'y bor edi sizda qirqta qo'y bor edi ikkalamiz birga boqardik bitta qilib sherikmiz ikkalalari keyin tengma teng nasibasini o'rtasida bir biriga qaytarishadi ya'ni ikkalamizdan ham mana bitta qo'y olib ketgandan keyin saksonta' qo'ydan ikkalamiz yarimtadan bo'lib olamizda nasibamizni ya'ni bergan hisobimizni endi agar kamroq bittasida ko'proq bo'lsa foizga qarab bo'lib olaveradi masalan aytdik yuzta qo'y bor edi o'ttiztasi sizniki yetmishtasi meniki zakot berib yuborildi bitta qo'yni keyin endi shuni chiqimini ikkalamiz bo'lamiz o'rtaga yetmish foiz meniki ediku qo'ylar men yetmish foizni ko'taraman zakotni siz o'ttiz foizini ko'tarasiz o'ttiztasi sizniki edi chunki ana yani shunaqa qilib tengma teng o'rtada chiqimni bo'ladilar agar bir odamning shu qo'ylari qirqtadan kam bo'lsa unda biror narsa yo'q ya'ni zakot farz emas chunki qirqdadan boshlanadi qo'ylar zakoti dedik illo egasi xohlasa mayli mana qarang bu yerda egasi deb kelyapti shuning uchun yuqorida aytdik musoddiq deganda u o'sha zakotni teruvchi odam degani agar egasi deyilganda robbuha deb kelardi yuqorida haligi qo'yni qo'chqorini olinmaydi deganda musoddiq xohlasa olsa bo'ladi deyildiku shu davlat tomonidan kelgan odam nazarda tutildid u yda pulni sadaqani beruvchi emas mana bu yerda bo'lsa aksi ya'ni agar qirqtaga yetmay turib agar o'sha zakotni beraman degan odam o'zi beraversa qo'ylaridan mayli olinaveradi riqqoda rubul ushr riqqo kumush dedik rubl ushr o'ndan biridan to'rtdan biri ya'ni qirqdan biri degani agar qancha endi kumushni zakoti nisobi ikki yuz dirham agar ana shu bir yuz to'qson dirham bo'lib qolsa ham unda hech vaqo yo'q illo egasi xohlasa mayli ya'ni ikki yuz zirhamga yetmaguncha zakot farz emas kumushda hatto bir yuz to'qson draham bo'lib qolsa ham farz emas egasi xohlasa olinaveradi mana shu xullas qo'ylarni va tuyalarni zakoti o'n birinchi bob babu manii qo'yning zakotini bermagan kishi haqida ya'ni uning jazosi endi bu ikki ming to'rt yuz ellik beshinchi hadis abu zar roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar qaysiki tuya sohibi yoki mol sohibi yoki qo'y sohibi uning zakotini ado qilmasa albatta qiyomat kunida eng yirik eng semiz bo'lgan holatida keladi u shoxlari bilan shohlaydi egasini tuyoqlari bilan bosadi har qachon oxirgilari tugab qolsa yana avvalgilari uni ustiga qaytarilaveradi toki odamlar o'rtasida ajrim qilingunga qadar o'tgan darsda shahladik mana ya'ni molmi tuyami qo'ymi egasini shunday to maxsharda hisob kitob tugaguncha bosib shoxlab azob beraveradi agar zakotini bermagan bo'lsa o'n ikkinchi bob babulbuni ham hozir shahladik tarqab turgan hayvonlar o'rtasini jamlanmaydi jamlanib turganlar o'rtasini tarqatilmaydi ikki ming to'rt yuz ellik oltinchi hadis suvay ibn g'ofala aytadilar nabiy sollallohu alayhi vasallamning musoddiqlari bizga keldi musoddiq degani ana shu yuqoridagi zakot yig'uvchilar ha endi demak mana bu yerda yuqoridagi narsaga ham to'xtalaylik o'sha yerda mussoddiq deb kelgan ekan mussoddiq ya'ni unda sot tashdidi bilan kelganligi uchun o'shayerga e'tibor qilmayapmizda mutsoddiq ma'nosida to'g'ri ya'ni qo'ylarni e, qo'chqorini olinmaydi illo musoddiq xohlasa olinadi deyildiku shuni aytdik bir rivoyatlarda o'sha mutasoddiq bo'lib kelgan degandim men o'zi o'sha mutasoddiq bilan musoddiq bittada men shunga yana adashtiribman chunki agar zakotni yig'uvchi bo'lganda u musoddiq bo'lardi musoddiq sot siz tushunarli demak o'sha aytgan gapimiz ya'ni nima musoddiqdan maqsad mutasoddiq narsani egasi tepadagisida ammo pastdagisi mana bunda bo'lsa ikki ming to'rt yuz ellik oltinchi hadisda musoddiq sot tashdidisiz u kim soti tashdidsiz aytilinganda zakotni teruvchi odam nazarda tutiladi sot tashdidi bilan aytsak zakotni beruvchi odam nazarda tutiladi farq juda yam nozik shunga chalkashib ketdim men xullas mana bu yerda hozir rasululloh sallallohu alayhi vassallamni zakotlarini yig'uvchi musoddiq

rasulullohni o'sha zakot yig'uvchilari aytdiki mening ahdimda borki ya'ni menga zimmamga buyurilganki degani sut beradigan hayvon olmayman chunki egasiga kerak u sut beradigan hayvon rodiya alaban degani shu aslida rodiya allabanni yana bir ma'nosi bor sut emaydigan degan ma'nosi bor ya'ni yosh hayvonni deganida de. chunki u ham kattalib pul qiladigan hayvon bo'ladi kattarib yani yangi hayvon yangi yosh hayvon katta bo'layotgan shuning uchun uni ham olmaydi ikki xil tarjima qilsa ham bo'laveradi rodiya alabanni sut emaydigan hayvon desa ham bo'ladi yoki sut beraydigan hayvon desa ham bo'ladi ana shuni olmayman deganlar va tarqoqni o'rtasini jamlamayman jamlanganni o'rtasini tarqatmayman uni yuqorida tushuntirdik kayfiyatini shunda bir kishi u sadaqani yig'uvchiga kavmo tuya olib keldi kavmo degani yirik o'rkachlari baland tuya shunda oling deganda u kishi olmadilar chunki eng yaxshisini olib kelgan bo'lganda bu odam zakotda aytdikki eng yaxshisi olinmaydi narsani to'g'ri musoddiq ya'ni o'sha mutasoddiq xohlasa olinadi lekin endi baribir bu narsani u kishi e, odamlarga sunnatligini olmaslik sunnatligini ko'rsatib olmaganlar chunki odatda odamlar bergan bilan keyinchalik baribir o'zi keyin atting qilib yuboradi shu kattasini yani bekor beribmanda deb ana shu uchun ham eng yaxshisini eng kattasini olmayaptilar o'rtachasini olinadi juda majbur ham emas eng kattasi yani ham emas an yuqorida o'sha şey, taysul'onamni qo'chqorni olinmasligini ham sababi shu chunki qo'chqor qo'ylarni ichidagi eng yaxshisi bo'ladida odatda ikki ming to'rt yuz ellik yettinchi hadis voi ib hujr roziyallohu anhudan nabiy sollallohu alayhi vasallam u kishini soiy qilib jo'natdilar ana shu musoddiq degani soi ya'ni, so, yani, sa yani sadaqalarni terib keluvchi shunda bir kishini oldiga ki bordilar u odam fasil mahlul olib kelib berdi fasil degani tuyani bolachasi sutdan ayrilayotgan yani. mahlul degani bo'lsa judayam ozib to'zib ketgan degani kichkinagina arablar shu tuyalarni sutini sog'ish uchun uni bolchasini burniga narsa boylab qo'ygan nafas ololmasin deb og'izdan nafas olgan endi emaman desa ko'p iymonmaydi o'shanda bechora u og'izdan nafas olib imonlmaydida keyin haligi shu ko'p iymon olmalganligi sababdan ozib ketgan ana shunaqangi tuyani bolasini fasil mahlul deyiladi bir ahvol bo'lib yotadi u endi zulm albatta bu jonivorga bunaqa qilib uni shu burnini bog'lab qo'yish sutni imonmaydigan qilib shuning uchun ham ozib ketadi mana ular endi sutni qizig'aib shunday qilganda xullas zakotga shundoq olib beri bordida haligi odam shunda nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar biz ollohning va rasulining sadaqa yig'uvchisini musoddiq jo'natsak paloncha unga ya'ni shu yani işte, zakotni yig'ib keluvchiga ozib ketgan tuyani bolachasini beribdimi deganlar ollohim la ollohim uning o'ziga ham tuyasiga ham baraka berma dedilar subhanalloh qarang shu ozroq baqillik qilib rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sal bo'lsa duoybatga uchrab ketardi hozir shu kishi mana qarang chunki rasululloh o'zlariga olganlari yo'qda ollohni va rasulini sadaqa yig'uvchisi deyaptilar u qizg'anib ozg'in tuyani bolchasini beribdi yana keyin shu xabar rasululloh uni duobat qilganliklari mana u kishiga yetib ki bordi narsani egasiga keyin naqotin hasna olib keldi yaxshi tuyani olib keldi keyin kelib aytdilarki iymon bo'lganda baribir sahobalarda an qarang va iloh nabiyhi sallallohu alayhi vasallam ollohga ki tavba qilaman va nabiysi sallallohu alayhi vasallamga ki tavba qilaman dedilar endi tavba asli ollohga qilinadi nabiy salllhu alayhi vsallamdan kehirim ya'ni suchn nabiy sallallohu alayhi dedilar keyin duo qildilar ollohim unga ham uning tuyasiga ham baraka bergin ana shu haligi olloh oyatda aytgan narsa u narsani nafaqa qilganda bo'lmag'urini qasd qilmanglar degan haligi achib qolayotgan o'lib qolayotgan ana shunaqangi qilib yaxshisini berish kerak o'zizga u berayotganda odam o'ylamasligi kerakda birovga deb o'zizga ertaga qiyomatda o'shani o'ziz olasiz aynib qolgan narsa olishni istasangiz beravering aynib qolgan narsa o'lib qolyotganini olishni istasangiz ertaga qiyomatda beravering o'lib qolayotganini yaxshisini olishni istasangiz yaxshisini bering o'zizga qaytadi o'n uchinchi bob babu solati imom sadaqa sadaqa sohibiga endi bir narsaga ta'min beraylik hozir bu yerda o'tib ketib qolibmiz hadisga bizni bobimiz nima edi aslida hozir jamlangan hayvonlarni o'rtasini ajratmaslik va tarqoqlarni o'rtasini jamlamaslik haqida edi ho'p bu keltirilgan hadisni qayerda bu narsaga dalil bor ko'rinishidan hech qanaqangi dalil yo'qdek ko'rinadi lekin bir qirrada ehtimol hozir dalil bor uki mana odam hiyla qilyapti hozir tuyani beryapti ha berdim berdim lekin qanaqasini beryapti xuddiki mendan ketgincha senga yetgincha qilgandek qilib o'lib qolayotgan kasalini endi zaifini beryapti rasululloh indamadilar ha borib qaytarib ol undan uni qaytarib ber janjal qilamiz unaqa demadilar to'g'ri lekin duobat qildilar hiyla qilganligi uchun u odam endi ana odam ham xuddi shunaqa hiyla qilgan boham ikkitasini qo'yib bordi bunisiniki qirqta edi bunisiniki q qirqta edi dedik ikkalasi alohida boqib yotuvdi shu paytgacha endi zakot yig'uvchi borgandan birlashtirib oldila biz ularni ko'rganimiz yo'q boshida turganimiz yo'q ular bitta qilib boqyaptimi ajratib boqyaptimi biz zohirini olib qo'yaveramiz borsak bitta turibdi ekan bitta qo'ylar ekan deymizda saksonta qo'ydan bitta qo'yni olib ketamiz bir to'p qo'y agan deb keyin ajratib yuoradi ular qirqta qirqta qilib o'zinikini hammasi ya'ni o'shanday qilganda u ham hiyla qilyapti biz hech narsa deyolmaymiz ana shu xiylasi uchun u ham mana shunaqangi rasululloh salllohu alayhi vasalamni doybatiga qoladi deganida bu xuddiki mana hozir ozg'in tuyani bergan odam hiyla qilganda rasulullohni doybatiga qoldiku keyin tavba qilgandan duo qildilar ana shunga o'xshaydi u ham demak ollohni aldaolmaysan degan ma'no bor bu yerda shunaqangi qilib tarqoqlarni jamlasa jamlanganlarni tarqatsa musoddiqni aldashing mumkin ya'ni sadaqani yig'uvchini lekin ollohni aldolmaysan o'n uchinchi bob imom sadaqani sohibiga duo qilishi imomdan maqsad bu yerda o'sha boshliq inson ya'ni avvalo rasululloh rasulullohdan keyin har qanday boshliqlar zakot bergan odamlarni haqqiga duo qilish kerak ikki ming to'rt yuz ellik sakkizinchi hadis abdullohni abu avfo aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam agar bir qavm u kishiga sadaqalarni olib kelsa duo qilib aytardilar ollohim oli fulonga salovatlar ayt ya'ni rahmatlar yog'dir deb duo qilardilar keyin barakotlardan shu ma'nodada unga salovat ayt degani shunda mening otam ham abdulloh ibn abu afoning otalari abu afo ham sadaqalarini olib kelibdilar shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam h duo qilganlar u kishini ala ali abi avfa abu afoning xonadoniga ham salovatlar aytgan ya'ni shu barokotlaringni yog'dirgin deb duo qilganlar bunga olloh o'zi quronda buyurgan ularni haqqiga duo qiling duoyingiz ularga xotirjamlik baxsh qiladi sakinat beradi deb olloh qur'onda buyurgan bu rasulullohga xos bo'lsada lekin rasulullohdan keyingi e, imomlar boshliqlar ham yoki shu zakot terib ketuvchilar ham shu sunnatga amal qilishligi yaxshi albatta ular borib zakot olgan odamini shu e, duo qiladi haqqiga alloh baraka bersin mol mulkingizga deydi keyingi bob o'n to'rtinchi bob agar e, sadaqada oshirib yuborsa ya'ni bir odam masalan zakot beryapti zakot yig'uvchi odam unda ko'prog'ini talab qilib yubordi zakot yig'uvchi odam javaza degani shu sadaqani yig'ayotgan odam oshirib oshiribyubordi shunda zakot beruvchi odam e'tiroz bildirishga haqqi bormi nimaga mendan ko'p olyapsan deb ikki ming to'rt yuz ellik to'qqizinchi hadis jariy roziyallohu anhu aytadilar nabiy sallallohu alayhi vasallam oldilariga bir guruh arobiylar keldi aytishdiki ya rasululloh bizga sizning musoddiqlaringizdan bir odamlar kelyapti musoddiq yana aytyapmiz mana sotdi tashdidisiz bu kim dedik zakotni yig'uvchilar yani sotni tashdidi bilan bo'lsa zakotni beruvchilar musoddiq bo'lsa agar xullas bu yerda hozir musoddiq o'sha sizni zakot yig'uvchilaringizdan bir odamlar kelyapti bizni oldimizga bizga zulm qilishyapti ular ya'ni ko'p ol zakotni deganda shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ardu sadaqanglarni yig'uvchini rozi qilinglar dedilar ular aytishdiki v zulm qilsahami rasululloh yana aytdilar ardu musoddiqiykum sadaqa yig'uvchilaringni rozi qilinglar dedilar so'ngra yana aytishdi yana zulm qilsahama rasululloh yana aytdilar ardu msoddiqiykum sadaqa yig'uvchilaringni rozi qilinglar dedilar jariy roziyallohu anhu aytadilar shundan beri mening oldimdan biror sadaqa yig'uvchi chiqmaydi rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan mana shu hadisni eshitganimdan beri illo agar rozi bo'lgan holatda chiqadi deganlar ya'ni har qachon sadaqa yig'uvchi kelsa norozi qilib chiqarmayman oldimdan deyaptilarda de. rasulullohdan mana shu hadisni eshitganimdan beri endi imom sindiy hlh mana shu hadisni shahida aytganlarki bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamning voliylari zamonida edi rasululloh sadaqa yig'uvchi o'sha soliq yig'uvchi qilib jo'natgan odamlari zolim emas edi arobiylar johil zolim edi o'zi olloh qur'onda aytgan buni ular tushunmasdi zakot ahkomlarini ularga insof bilan olinsa ham zulm deyaverardi ular arobiylar ana shuning uchun rasululloh salllohu alayhi vasallam ularni shikoyatini qabul qilmaganlar zulm qilsa hammi desa sadaqa yig'uvchini rozi qil deyaptilar uch marta takrorlab endi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin xususan mana bu hozirgi zamonlarda bu soliq bo'linmalariga qanaqa qilib bunaqa qilib bu hadisni aytib bo'ladi soliqchilarni rozi qil deb hammasi zulm ustiga qurilgan soliqlar boshqalar imom sindiy aytganlar buni men aytmayapman aytganlarki rasululloh sollallohu alayhi vassallamning ishchilari chunki zulm qilmasdi lekin pul egalari qizg'anchiq edi deganlar bunda ishchilarni zulmiga iqror bo'lish yo'q islom dini adolat diniku axir qanaqa qilib zulm qilsahammi desa zulm qilsa ham deyaveradilar aksincha halii hadis borku birodaringga zolim bo'ladimi mazlum bo'ladimi yordam ber deyingan ha mazlumga yordam beramiz zolimga qanday yordam beramiz deganda qo'lidan tutasan qarab o'tirmaysan zulmiga deganlar a o'sha hadis turibdi qanday qilib endi bu yerdahozr zulmga sukut qilib uni iqror bo'lib beraver deydilar tabiiyki zulmga iqror bo'lishga buyurayotganlari yo'q balki zulmni o'zi yo'q bo'lgan bu yerda endi e, mana jaiy roziyallohu anhu sahobiy aytyaptilarki nima bo'lgan taqdirda ham meni oldimdan rozi bo'lmay chiqmaydi deyaptilar shuning uchun gapni ko'paytirmay ko'proq bero yomon joy yo'qku olloh huzurida ajrini olasizku to'g'rimi e, va ular baribir shu zakotni yig'ayotgan odamlar soliqni yig'aydigan odamlar emasku soliqchilar ho'p mayli zolim bo'lar lekin zakot yig'uvchilar baribir musulmon zakot degan narsani tushunib kelyapti shu yerga odatda ular baribir zulm qilmasligi mumkin shuning uchun ham rozi qilib chiqaring baribir buni manfaati u odamga emas chunki u odam cho'ntagiga urmaydiku olib borib uni olib borib topshiradi manfaati faqirlarga endi albatta kuzatilsa yaxshi masalan bu odam shu ko'proq olib nima qilyapti zakotni olib keldim deb keyin o'sha belgilangan miqdorda davlatga topshirib ko'prog'ini cho'ntakka olib qolyaptimi ana shuni kuzatilsa yaxshi demak davlatga xabar qilib qo'yish kerak bo'ladida bu odam masalan palon su'm oldi sizlarga olib bordimi shuni deb agar yo'q desa davlat demak tekka olayotgan bo'ladi keyin chora ko'riladi ikki ming to'rt yuz oltmishinchi hadis jariy roziyallohu anhu aytadilar rasululloh salallohu alayhi vasallam aytdilar agar sadaqa yig'uvchi kelsa oldinglarga u sizlardan rozi bo'lib chiqsin buiam tushuntirdik demak mana bu ham hozir umum qarasangiz zohirdan bu qaysi zamonda bo'lsa ham degan gap chiqyapti sizlardan rozi bo'lib chiqsin keyingi bob molni musoddiqning ixtiyorisiz olish yoki berishligi haqida ekan ya'ni bir odam molni sadaqa yig'uvchi odam ixtiyorisiz ya'ni u tanlab emas o'zi tanlab berishligi mumkinligi masalan men qo'ylarim bo'lsa o'zim o'rtachasini tanlab berishga haqqim bor u tanlashi shart emas sadaqani yig'ib ketuvchi odam shu haqida ekan ikki ming to'rt yuz 61. birinchi hadisdan inshaolloh davom ettiramiz alloalam